Assalamu alaikum, efirde TTV Yangilikler İnformasyon Dasturu, studiyada Dinara Rahimova. To'rtko'l tumanida Sho'roxon ovul fuqarolar yig'ini, Ziyokor va Yashnobod mahalla fuqarolar yig'ini aholisi uchun yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun ma'naviy ma'rifiy tadbirlari tashkil qilindi. Tadbir avvalida ovul va mahalla yoshlarini vatan pasponi bo'lishga chorlovchi va harbiy sohaga qiziqishlarini oshirish maqsadida tuman mudofa bo'limi, tuman qo'riqlash bo'limi mas'ul xodimlari ishtirokida qurol aslahalar ko'rgazmasi tashkil etildi. 2-son umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'tgan uchrashuvda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi rahbari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari, mahalla imom xatibi va boshqa bir qator tashkilotlar mas'ul xodimlari ishtirok etdilar. Seni güldek asragan çaman uchun osmonlarda yurgan bo'lsang tuproqqa qayt. Ayt kel do'stim, nima qildik vatan uchun? Ko'zi qaro, yuragi oq shu el uchun, tuproq uchun, shu yurt uchun, çaman uchun ulug' inson boshlab bergan shu yo'l uchun ayt kel do'stim, nima qildik vatan uchun? So'zga chiqqanlar yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida yoshlarga va tadbirkorlarga yaratib berilayotgan shart-sharoitlar bo'yicha atroflicha to'xtalib o'tishdi. Shuningdek, tadbir doirasida ma'naviy ma'rifiy ishlardagi faol o'quvchilarga tashkilotchilar tomonidan badiiy kitoblar sovg'a qilindi. Kunigacha To'rtko'l tumani adliya bo'limi tomonidan hech bir shaxs hujjatsiz qolmaydi aksiyasi doirasida sayyor qabul tashkil qilindi. Respublika bo'ylab Adliya vazirligi tomonidan hech bir shaxs hujjatsiz qolmaydi huquqiy aksiyasi bo'lib o'tmoqda. Bugun ushbu loyiha doirasida To'rtko'l tuman adliya bo'limi tomonidan To'rtko'l tumanining Yashnobod mahalla fuqarolar yig'ini fuqarolari uchun sayyor qabul tashkil qilindi. Huquqiy aksiya doirasida uy joy hujjatlarini rasmiylashtirish masalasida 50 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan bo'lib, barcha murojaatlar mutasaddi tashkilotlar hamkorligida o'rganib chiqilib, amaldagi normativ huquqiy hujjatlar asosida joyida tushuntirish berildi va 8 nafar fuqaroga sayyor tartibda davlat xizmatlari ko'rsatildi. Ma'lumot o'rnida ushbu aksiya joriy yilning 20-mart kunigacha davom etadi. Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlarida ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Ochiq eshiklar kuni doirasida Xo'jayli tumanidan kelgan jami 42 ta maktabning 400 nafardan ortiq o'quvchi yoshlari harbiylar hayoti bilan tanishdi. Yoshlarda vatanparvarlik ruhini kuchaytirish, harbiy kasbga nisbatan g'urur va iftixor tuyg'usini uyg'otish, xalq va armiya yakdilligini ta'minlash hamda harbiy xizmat haqida bilimlarini boyitish maqsadida tashkil etilgan sayohat davomida maktab o'quvchilari harbiy okrug faoliyati, harbiy qismlarda askarlar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Sayohat avvalida o'quvchilar Nukus garnizoni harbiy orkestrining musiqiy sadolari jo'rligida kutib olindi. Shundan so'ng Nukus garnizoni ma'naviyat va ma'rifat markazida 3 avlod uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuvda arsenalida boy hayotiy tajribaga ega faxriy ustozlar harbiylik uning mashaqqatli va sharafli yo'li haqida so'zlab berdi. Faxriylar va yoshlar birgalikda harbiy okrug tarixidan so'zlovchi muzeyga tashrif buyurishdi. Harbiy qism hayoti, harbiy xizmatchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlar ham sayohatchilarning e'tiboridan chetda qolgan. Yok. Ortadan ki biror bir predmet olib, gazetni. Transportyorlardan yo'q qiladi. Ya'ni tank, BMP, bir askarlar bilan kechgan zakovat intellektual o'yini shaxmat bo'yicha do'stona bahslar yoshlarning xotirasida bir umrga muhrlanib qolishi tabiiy. Endiga vatanni qorov bu aytimiz o'timiz kerak. Har bir yer prezidentning bu burchi bo'lib hisoblanadi. Ham bu prezidentlar bu burchi bo'lganda hozir kichkina vaqtdan ular jasab o'tgan yillarda ulkiydi. Ham bular qiziqishli qo'yanadi. Al hozir bizga bu yerga jaslar shasonda kelgan bo'lsak, tanklar oruziyalar qurol jarohlar bilan tanishib chiqdik. Al bize onlarda bu yerga kelmesdan aldık, bilmeydigan edik. Hem bizler bu okrugdan özimizge kerekli ma'lumotni alganimiz uchun biz endigi o'quv o'rinlari Tashkent Qurolli Kuchlar Akademiyasi yoki Tevurbeklar maktabining litseylarida o'qib, ulkan bilim olib, endigi o'quvlarimizda maqsadimizga erishish uchun bizler qattiq tayyorlik ko'rishimiz kerak. Hem bu prezident har bir prezident bu vatanning qo'riqlovga huquqi bor. Bu tek askariy tarafda emas, al boshqa da uy qo'riqlovi, yamasa ota-onasining qo'riqlovida bo'ladi. Tarixiy besh qalaning biri bo'lgan Xo'jaylidan kelgan yoshlar harbiy okrugdan bir olam taassurotlar bilan ortga qaytgani shubhasiz.
Xabaringiz bor, Respublika ishchi guruhi tuman, mahalla, ovullarda bo'lib, turli sohalarda amalga oshirilayotgan ishlarni o'rganishmoqda. Ana shu guruhning navbatdagi manzili Beruniy tumanidagi 14-poliklinika bo'ldi. Tibbiyotdagi islohotlar inson kadri uchun tamoyil asosida faoliyat yuritayotgan ushbu oilaviy poliklinika ishchi guruh vakillarining navbatdagi manzili bo'ldi. Mazkur poliklinika 2023-yilda qayta ta'mirlanib, barcha zamonaviy qulay sharoitlarga ega bo'lgan edi. Oilaviy poliklinika Shabbos ovul fuqarolar yig'ini, Turon va Ibn Sino mahallasidagi 15830 nafar fuqarolarga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatadi. Hozirgi kunda 9 ta shifokor, 6 ta oilaviy shifokor, 3 ta tor mutaxassislar xizmat qiladi. Aholimizga hozirgi kunda sog'lom turmush tarzini rioya qilish, kasallikni oldini olish maqsadida ko'pgina profilaktik ishlarni, tushuntirishlarni olib bormoqdamiz. Hozirgi kunda bizda 7 ta tibbiy brigada bor, 6 ta oilaviy shifokorga yuklatilgan. Har bir shu tibbiy brigada 3 ta doya ajratilgan. Tibbiyot maskanida xotin-qizlarning reproduktiv salomatligi, bolalarni emlash, keksalar salomatligi, imkoniyati cheklangan va surunkali kasalliklari mavjud fuqarolarning uylariga borgan holda tibbiy ko'riklarni tashkil etish ishlari olib borilmoqda. 14-sonli oilaviy poliklinikamizga kelib, tibbiy ko'rikdan o'tib, mana shu tibbiy ko'riklarimiz hammasi bepul, o'zimizning sog'lom nima ekanligimizni bilib ketmoqdamiz. Avvallari o'zimizning Nukus shahriga, Toshkent shahriga borib, ana qilib yurar edik. Hozir o'zimizda hamma sharoitda yaratilgan. Bizda hozir ginekologiya, stomatologiya, terapiya bo'limlari hammasi yaratilgan. Ishlardan tibbiy ko'rikdan o'tib, bepul maslahat olib, dori-darmonlar olib ketyapmiz. Respublika ishchi guruhi a'zolari tibbiyot sohasidagi yangilanishlarning har bir tumanda joriy etilishi va aholining bugungi tibbiyotdan ko'rsatilayotgan xizmatlardan rozi ekanligining guvohi bo'ldi. Oilaviy shifokorlarning faoliyati bilan yaqindan tanishar ekan, ularning mavjud kamchiliklarini ham o'rgandi. Bugungi kunda respublikadan kelgan mutaxassislar bilan biz birga maslahatlashib, bor muammolarimizni hal qilib, asosan bizda hozirgi kunda muammomiz kompyuter masalasi bo'lib turibdi. Shu muammolarni hal qilib, ularni yo'lga qo'ysak, aholiga beminnat xizmati yo'lga qo'ygan bo'lamiz. Aholimiz mana hozir bizlar grafik asosida 8dan 8 gacha ishni tashkil qilganmiz. Amaliyotchi patronaj hududma hudud 6 soatdan ish reja chiqarganmiz, 8dan 8 gacha ish jarayoni. Ishchi guruh a'zolari tomonidan ayollarning reproduktiv salomatligi bo'yicha davra suhbati o'tkazilib, hudud xotin-qizlari uchun tibbiy ko'rikning ahamiyati to'g'risida keng tushunchalar berildi. Sport yoki doimiy ravishda badan tarbiya bilan shug'ullanish insonni sog'lom bo'lishiga zamin yaratadi. Shuning uchun ham yosh toifalari orasida turli soha vakillari o'rtasida musobaqalar o'tkazilishi an'anaga aylangan. To'rtko'l tumani sport maktabida sport faxriysi marhum Davlatyor Qazaqov xotirasi turniri o'tkazildi. Sportning stol tennis turi bo'yicha o'tgan musobaqada nafaqat To'rtko'l tumanidan, Beruniy, Ellikqal'a va Amudaryo tumanlaridan ham sport ustalari ishtirok etishdi. 30 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan yosh toifalarida 100 ga yaqin bahslashuvchilar orasida g'olib bo'lganlar tashkilotchilar tomonidan taqdirlandilar. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.